Bola. Ya, tush dedim sanga pastga. Tushmayman, bildingizmi? Tushmayman. O'zimni shu yerdan osib o'ldiraman. Ha, osib o'ldirsang, arqoning qani? Moni. Ha, bu ip bilan osilib o'lishingni bilmadim-u, lekin yiqilib o'lishing aniq, bolam. O'tgan yil va'da beruvdingiz. Kelasi yil seni uylantiraman o'zim deb. Tush pastga. Eshit, bolam. Bugun Real bilan Barsa o'ynaydi. Agar Real yutadigan bo'lsa, shu bu yil seni uylantiraman. Rostmi, dada? Rostdan. Va'da, va'dami? Va'da. Tog'a, hozir bizni taqdir sizga bog'liq bo'lib turibdi ekanda, bitta поддержка qilib bersangiz, Xudo xohlasa bizdan ham qolib ketmaydi-da. To'ydan keyin o'zim bir kamiz жвачка ni sizga sovg'a qilib yuboraman. Ilusión del mundo para sacar tres puntos. Dada, dada, men uxlab qolibman. Futbol nima bo'ldi? По-моему, bu yog'iga beva o'tasan, bolam. O'ttasha, hayvonlar!